Aleyküm selam. Andijon voqeasi haqida aytib bera olasizmi? Andijon voqeasi. Andijon voqeasi katta siyosiy voqea bo'lgan. Andijonda Akramiy degan bir jamoa bo'lgan. Akramiylar. Akram degan bir odam o'qituvchi bo'lgan, o'zini atrofida tijoriy, ya'ni kadrlar bilan birgalikda yangi fikrni o'rtaga qo'ygan. Ular Hizb-i Tahrir jamoasining fikridan o'sib chiqqan odamlar. Ularning ichida ham samimiy, yaxshi insonlar ko'p bo'lgan. Lekin masala siyosiylashib ketgandan keyin, siyosiylashib. Ular to'g'risida xayriya ihson qilgan, keyin shu masalalar bo'yicha moliyaviy mahinatsalar tergovlari boshlangan. Shu ishlarda Andijonda miting uyushtirish boshlangan. 20 tacha bola qamalgan edi. Shularni sudiga ishtirok etgan odamlar juma kuni hamma ko'chaga chiqqan. Keyin tashqaridan darrov BBC Ozodlik kelib qo'shilgan. O'shdan Qirg'izistondan uyoq bu yoqdan odamlar aralashgan. Xullas bularni qo'liga qurol tushgan qayerdandir. Bular keyin qurolli hujum bilan zonani, qavoxonani bosishgan. Tarixiy jarayonlar bular. Keyin O'zbekiston hukumatı ular bilan avvalo kelishishni taklif qilgan, kelishuv orasida otishma bo'lgan va ko'p odam halok bo'lgan. Andijonning o'zida yashagan ba'zi odamlar o'sha juma kuni jumaga yuringlar deb olib ketganlari qutulib qolgan jumaga borganlari. Jumaga bormasdan mitingga borgan juda ko'p odam halok bo'lgan. Bu hodisaning siyosiy tomonlari bor. Buni tarix sekin-asta haqiqatini ko'rsatadi. Bizga o'sha bizni ichimizda bo'layotgan hodisalarni tashqaridagi odamlarni boshqarishligida tozalik bo'lmaydi. Shaffoflik bo'lmaydi. O'sha joyda odam o'ldirilishligi, odam o'lishligi masalasiga men ham mutaassir bo'lganman. To'g'ri emas. Odam qatl qilishlik, odamni otib tashlashlik, odam o'ldirishlik to'g'ri emas. Har qanday masalani diplomatik stolda yetsa bo'ladi. Lekin bu ish siyosiylashib ketgan, keyin u Akramiy degan odam, Akram o'zi qamalgan, qamoqda bo'lgan, uni olib chiqib beringlar degan juda katta ish bo'lgan. Kim to'g'ri qilgan? Tarix ko'rsatadi. Hali bizni aniq sud hukmi bilan falonchi to'g'ri, pistonchi xato deyishlik huquqimiz yo'q. Kim noto'g'ri qilgan? Noto'g'ri qilgan odam albatta javob beradi. Zulm shunda qolib ketmaydi. Dunyoda ham javobi bor, oxiratda ham javobi bor. Endi siyosiy vaziyatni e'tiborga olish kerakmi degan savol. Hamma ko'chaga chiqaversa nima bo'ladi desa, masala hal bo'lmaydi. Teskarisiga olib ketib qolishi mumkin. Tarixda juda ko'p bunaqa hodisalar bo'lgan, juda ham ko'p. Bitta jangda 40 ming odam o'lgan. Muoviya bilan Hazrat Ali o'rtalarida jang bo'lgan, 40 ming odam o'lgan. U paytda avtomat yo'q, pistolet yo'q, qilich bilan. Keyin ulamolar mana shunga o'xshagan isyon, miting, ko'chaga chiqib olib turib, menga uni ber, menga buni ber qilish masalalari xalqqa foyda bermasligini bilib, alohida taklif aqida matnlari yozishgan. To'g'ri emas shu ishlar deyishgan. Chunki siyosiy vaziyatni e'tiborga olish kerak. Bitta qichqarib so'yilib ketmaslik kerak. Ko'p foyda berish kerak odamlarga. Kamchiligi yo'q davlat bor yer yuzida? Yo'q, hamma davlatda kamchiligi bor. Hamma davlatda kamchilik bor. O'sha kamchiliklarni misol qilib, mavjud tizimni, qonuniy davlatni, qonunlarni tan olmayman men, uni buzib tashab, buni yirtib tashab, buni sindirib tashab deyish to'g'ri emas. Biz musulmon o'laroq buni siyosiy vaziyatini ham e'tiborga olish kerakligini ulamolarimizdan eshitganmiz, o'qiganmiz, buni aytib kelamiz. Andijon voqealari bu og'riqli tarix. Kelajakda ochiladi hali ko'p narsalari. Lekin O'zbekistonda urush qo'zg'ashlik uchun rosa katta harakatlarni debochasi edi o'sha. Afg'onistonda necha yil urush bo'ldi? SSR paytida 10 yil bo'lgan urush. 1979-yilda SSR askarlari Afg'onga kirgan, 1989-da chiqqan. 10 yil. Afg'on
SSR Afg'on bilan urushmagan, Afg'onda Amerika bilan urushgan. O'sha Afg'onga bizni otalarimiz jo'natishgan. U Kremldagi o'tirgan odam urushmaydi o'tki. Afg'on bizni musulmon xalqimiz, o'zbeklar musulmon xalq, bizni urushtirgan. U anu juma namanganiylar shu urushga armiyaga borib o'tda qolib ketgan odamlar. Keyin radikallashib ketgan. Undan keyin Amerika kirib keldi. 2001-da. Ha? Qachon chiqib ketdi? 2021-da 20 yil urushdi. O'rta Osiyoni ham qonli regionga aylantirish uchun juda katta siyosiy harakatlar bor. O'shda O'sh qirg'ini bo'ldi, o'zbeklarni qirishdi. O'zganda O'zgan qirg'ini bo'ldi, o'zbeklarni qirishdi. Nimaga? O'zbekiston aralashsin. Urush boshlansin, Qirg'izistonga hujum qilsin. Islom Karimov juda katta siyosiy donolik bilan to'xtatgan o'sha narsalarni. Ha, o'zbeklarga yordam bergan, 100 mingga yaqin odamni O'zbekistonga olib kirib, lagerlarda ushlab turgan. Men borganman o'shanda. Alloh rahmat qilsin, Shuhrat Qayyumov degan kishi bor-da. Shu kishi bilan birgalikda Moshada borganmiz. O'sh qirg'inlarida. Odamlarni o'ldirib suvga tashlashyapti. Provokatsiya qilishyapti. O'zbekiston aralashsin, urush bo'lsin, jang bo'lsin. Bu akramiylar anjon voqealarida ham ba'zi haq talab qilish, haqiqat parvarlik, to'g'ri da'volar ham bo'lishi mumkin-da, orqasida O'zbekistonni urush o'choqlariga aylantirish maqsadi bo'lgan. Vaqtida bu narsalardan xabardor odamlar buni o'zlari aytishgan o'sha paytda ham. Kelajakda ham aytishar. Bu joyda mazlum odamlar bor, ha? Oilasida o'g'lini yo'qotgan, o'sha paytda halok bo'lgan odamlar bor. Ularga bir narsani tushuntirish qiyin. Nimaga? Musibat ularni boshida. Lekin butun boshli millatni o'ylashimiz kerak. Bunga o'xshagan qonli jarayonlarga biz aralashmasligimiz kerak. Tushunarlimi? Qisqa gapirdim.